radio blari bilan ishlashda davom etamiz. Ko'p muxlislarimizdan shunaqa savollar kelyapti. Siz birinchi daromadga chiqing va sizda yaxshi daromad bo'lsa, keyin men ham biznes boshlayman degan javoblarni ko'p eshitamiz. Bunga qanday javob berishimiz kerak? Demak, taklif qilganimizda birinchi o'rinda chiroyli tushuntirishimiz kerak. Men jamoamga eng kuchli insonlarni yig'ayapman. Jamoamni eng kuchli insonlardan iborat bo'lishini xohlayapman. Men eng cho'qqiga birga sam bilan chiqmoqchiman. Agar sam men bilan birga bo'lsang, demak cho'qqini birga zabt etamiz deb taklif qilganlaring oson bo'ladi. Shunda sizni eng birinchilardan bo'lib, aynan sizni yonimda birinchilardan safida ko'rishni xohlayapman. Birga cho'qqiga chiqamiz degan so'zingiz insonlarni qadam tashlashiga sabab bo'ladi.